Mamlakatimizda oxirgi yillarda maktabgacha yoshdagi bolalarning har jihatdan mukammal rivojlanishi, jismoniy sog'lom va ma'naviy yetuk farzandlar sifatida tarbiyalash ustuvor vazifalardan biri sifatida katta e'tibor qaratib kelinayotgan sohalardan biri sanaladi. Aytish joizki, kelajagimiz bo'lgan bolalar uchun yaxshi sharoitlar yaratish, ularni asrab-avaylash, dunyoqarashini kengaytirish, bilimlarini oshirib borish zamon talabidir. Mazkur jarayonlarga esa davlatimizga ko'makchi sifatida nodavlat, notijorat tashkilotlari ham yelkama-yelka turib, oz bo'lsa-da o'z hissasini qo'shib kelayotganligi diqqatga sazovordir. Ayni shu vazifalar natijasi o'laroq 27 fevral kuni Termiz shahrida Mehribonlik korpusi xalqaro nodavlat notijorat tashkiloti, Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi huzurida Maktabgacha ta'lim agentligi va Surxondaryo viloyat Maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi bilan hamkorlikda Amerika Qo'shma Shtatlarining qishloq xo'jaligi departamenti tomonidan moliyalashtirilgan bolalar ta'limi uchun McGovern Doll xalqaro oziq-ovqat dasturi doirasida O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim tizimida bolalarning ilk yoshidan savodxonlik, ratsional ovqatlanish, gigiyena va sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini shakllantirishda kompetensiyaviy yondashuvni joriy etish bo'yicha maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglari uchun 5 kunlik trening o'z ishini boshladi. Treningdan ko'zlangan asosiy maqsad maktabgacha yoshdagi bolalarning nutq, muloqot, o'qish va yozish malakalarini rivojlantirish, zamonaviy pedagogik texnologiyalarni, bolalarning ratsional ovqatlanish va sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini rivojlantirish. Kutilmagan hodisalar yoxud ko'ngilsizliklar sodir bo'lganda birinchi yordam ko'rsatish bo'yicha pedagoglarning amaliy va nazariy bilimlarini oshirishdan iborat. 5 kunga mo'ljallangan tadbirda Jarqo'rg'on tumanidagi 15 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan 45 nafar pedagoglar malakalarini oshirish rejalashtirilgan. O'quv seminarga kelganimdan juda xursandman. Men bu yerda olayotgan bilimlarimni, ko'nikma malakalarimni hamkasblarim bilan birgalikda bir-birimizga qo'llab-quvvatlashda, olgan bilimlarimizni qo'llab-quvvatlashda va samarali foydalanaman degan umiddaman. Hamda bog'chadagi bolajonlarga ham bu o'qishlarda olgan bilimlarini berib, kelajakda yuksak O'zbekistonimizga xizmat qiladigan farzandlar bo'lib yetishiga tilakdoshman. Tadbirning birinchi kunida ishtirokchilarning favqulodda vaziyatlarda yoxud kutilmagan holatlar sodir bo'lganda tez tibbiy yordam vakillarining yetib kelguniga qadar amalga oshiradigan ishlari nazariy tushuntirilib, amaliy mashg'ulotlar orqali mustahkamlab borildi. Xususan mutaxassislar tomonidan birinchi yordam ko'rsatishning asosiy maqsad va vazifalari, yurak va nafas olish tizimidagi intervensiyalar, kuyishlar, tananing barcha qismlaridagi jarohatlar, ichki va tashqi qon ketishlar, zaharli hashoratlar va ilon chaqindi hamda zaharlanishdagi birinchi yordam ko'rsatish qoidalari hamda shunday vaziyatlarda pedagoglarning o'zlarini qanday tutishlari lozimligi bo'yicha amaliy mashg'ulotlar asosida batafsil tushuntirib o'tildi. McGovern Doll xalqaro ta'lim uchun oziq-ovqat dasturi O'zbekiston Respublikasi 2019-yil oktyabr oyida demak amalga oshirila boshlagan 5 yillik dastur bo'lib 3 yo'nalish bo'yicha faoliyat olib boramiz. Birinchi yo'nalishimiz bolalar savodxonligi. Bu yo'nalish bo'yicha demak davlat maktabgacha ta'lim muassasalarida pedagog xodimlarni demak milliy standartlar bo'yicha malakasini oshirish orqali bolalar savodxonligini yanada rivojlantirish. Ikkinchi yo'nalishimiz sanitariya gigiyena demak normativlari asosida bog'cha xizmatlarini yo'lga qo'yish. Uchinchisi qolaversa demak maktabgacha ta'lim muassasalarida infratuzilmani yaxshilash. Demak dastur doirasida Surxondaryo viloyatida 147 ta maktabgacha ta'lim muassasasini qamrab olish ko'zda tutilgan. Bu yo'nalishda biz demak viloyat miqyosida maktabgacha ta'lim boshqarmasi qolaversa sanitariya osoyishtalik demak boshqarmalari bilan hamkorlikda demak ishlamoqdamiz. Trening davomida demak yakuniy test hamda sertifikatlar demak taqdim etish ko'zda tutilgan. Umid qilamizki trening mobaynida pedagog xodimlarimiz demak vazirlik maktabgacha ta'lim agentligi tomonidan tasdiqlangan standartlar hamda metodik qo'llanmalar asosida o'zlarining mahoratini yana oshirishadi va bolajonlar uchun demak berilayotgan bilim sifatini yanada yuqoriga ko'tarishadi degan umiddamiz.
Tadbirning keyingi kunlarida maktabgacha yoshdagi bolalarning nutq, muloqot, o'qish va yozish malakalarini rivojlantirish, bolalarning to'g'ri ovqatlanish va sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini oshirish, bola shaxsiga yo'naltirilgan differensial yondashuv asosida ta'lim-tarbiya berish bo'yicha pedagoglarning nazariy va amaliy kompetensiyalarini oshirishga qaratildi. Shuningdek, maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglarning samarali ish olib borishlari uchun ilk qadam o'quv dasturiga muvofiq bolalarni o'qitish bo'yicha maktabgacha yoshdagi bolalarning ilk yoshidan savodxonligini rivojlantirish metodikalari va to'g'ri va ratsional ovqatlanish bolalarning sog'lig'ini ta'minlash bo'yicha bilimlar ham berildi. Tadbir innovatsion yondashuvlar, juda qiziqarli topshiriqlar hamda savol-javoblarga boy tarzda bo'lib o'tmoqda. Tadbir 3-martga qadar davom etib, dastur doirasida 2-chi trening joriy yilning 13-17 mart kunlari Sho'rchi va Qumqo'rg'on tumanidagi 15 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlarining 45 nafar pedagoglari uchun o'tkazilishi rejalashtirilgan.